Xullas qarindoshlarim, uni Xitoyli qizni ko'rsatishi bo'yicha bunda hech narsani olib, guruch, mosh, grechka, noxat hammasini sob qo'yib, o'zingizga kerak bo'ladigan narsani kinokachasini bunday qilib bosadigan bo'lsanglar, bunda hech durushlakchasiga tushirib beramishda, ana endan keyin mana shu durushlakchasida xohlagan narsalarni yuvib ishlatsanglar bo'lar ekanda. Xitoyli qiz aytishi bo'yicha xuddi shu narsaga 10 kilo narsa ketar ekan qarindoshlar, 10 kilo ya. Endi esa biz buni buni sinab ko'rish kerak deb turib, sirrasi chin bozor do'konlarimizda xuddi shunday hech narsani topdim qarindoshlar, xuddi o'zi ya. Janvarni chiroyliligini qarasanglarchi, mani xursandligimni qarasanglarchi, durushlakini qarasanglarchi qarindoshlar. Birinchi bo'lib sinovimizda bu narsaga 10 kilo ketadimikan, yo'qmikan sinab ko'rishdan boshladim qarindoshlar. Shuning uchun imminda 2 kilo narsa ketadigan bonkani olib, ichiga garoh solib, undan keyin buni ichiga soldim qarindoshlar. 2 kilo bitta yacheykasiga ketdi. Undan keyin 1 litrli bonkada turgan perlovkani soldim qarindoshlar. Yarimdan sal oshiqchasi to'ldi. Demak, 1.5 kilo ketar ekan bunisiga. Buni u katta bonkaga qancha ketishini bilmadim, lekin hamma nohatlarni sop chiqdim qarindoshlar. Hammasi ketdi-ya. Demak, qarindoshlar, bu janavarning ikkita chetidagi yacheykasiga 2 kilodan narsa ketar ekan, o'rtadagi yacheykalarga esa 1.5 kilodan narsa ketar ekan. Demak, obshi hisobda ro'parasi 10 kilo narsa ketar ekan qarindoshlar. 10 kilo narsalar shunda bitta burchakda chiroyli bo'lib turadi-da. Kerak bo'lgan payt xohlagan narsalarni shunda solib ishlataverasizlar qarindoshlar. Juda ham qulay narsa ekan bor-ku. Ha, bu janavardan oladigan bo'lsanglar 10 kilo degan narsa alohida bonka yoki akril idishlarda emas, shunda hech kim chiroyli narsada turadi-da. Xullas qarindoshlar, bu janavardan zakaz qilish uchun uzun marketga kirib, chin bozor deb yozamiz. O'zi birinchi bu shu guruch idishimiz manaman deb turibdi-da. Bu janavardan o'sha 55 tasi sotilib ketibdi-ya. Savatka degan yozuv ustiga bitta bosib butun O'zbekiston bo'ylab zakaz qilsanglar bo'ladi. Zakaz qilishga shoshilinglar qarindoshlar, bu janavarni oshig'i rossa ham ko'p bo'ladi. Skeletda atigi 72 dona qolgan ekan, 72 dona ya. Mana shuncha qarindoshim oldida 72 dona nima bo'lardi qarindoshlar? Tez-tez shoshilib olib qolmasanglar bo'lmaydi. Qolmagandan keyin mana ayblab o'tirmanglar.